Qish qishligini qilmoqda. Bu mavsumda havo haroratining tushib ketishi tabiiy. Ammo shunday bo'lishiga qaramay joylarda gaz ta'minoti tizimi xodimlari o'z faoliyatini jadal sur'atlarda olib bormoqda. Bugun soha vakillari 24 soatlik ish rejimida faoliyat olib borar ekan, 104 avariya dispetcherlik xizmati hamda 1104 kul markaz operatorlarga kelib tushayotgan murojaatlar e'tiborsiz qolgani yo'q. Har bir murojaat o'z vaqtida o'rganilib, amaliy jihatdan yechim topmoqda. Buxoro shahrining Abdurahmon Mushfiqiy ko'chasida yashovchi Oston ota Asadovning xonadonidagi aqlli hisoblagichi qarzdorlik sabab o'chib qolgan. Uni qayta yoqish otaxonga qiyinchilik tug'dirgan. 1104 va shahar gaz ta'minoti bo'limi xodimlarining ko'magi bilan hisoblagich qayta yoqib berildi. Otaxonning murojaati o'z vaqtida hal etildi. Shuningdek, sovuq havo haroratida yuzaga kelayotgan avariya holatlari ham xodimlar tomonidan joyida bartaraf etilmoqda. Gazdan qarzimiz bor edi. Shuni vaqtiga to'lamaganiga o'chirilgan. Pulini to'ladik, endi yo'q olmadik. 11.04'ga telefon qilib aytgani keldi ular. Gazimiz yaxshi, ovqatni vaqtiga pishiramiz. Uyimiz issiq. Buxoro shahridagi Alpomish ko'chasida gaz quvurida yuzaga kelgan avariya holati to'g'risida shahar gaz ta'minoti bo'limining 104 raqamli avariya dispetcherlik xizmatiga murojaat kelib tushdi. Ushbu murojaat o'z vaqtida hal etildi. Avariya holati zudlik bilan bartaraf qilindi. Gaz quvuridagi gaz sizib chiqish holatining oldi olindi. Albatta, har bir murojaat yil 12 oy o'rganiladi, o'z vaqtida bartaraf etiladi. Tushuntirishlar beriladi. Yuqoridagi ikki holat bo'yicha ham o'rganishlar vaqtida amalga oshirilgan. Muammolar hal etilgan. Umuman, bugun birgina shahar gaz ta'minoti bo'limi tomonidan kelib tushayotgan murojaatlar qanday hal etilyapti? Bu haqida mutaxassis fikri bilan qiziqdik. Murojaatlar asosan shu uyda gaz sizib chiqish holatlari qish fasli bo'lganligi sababli uyda gaz hidi seziladi. Shu iste'molchilar qarzdorligi tufayli shu ichiklar, gaz o'lchagichlar o'chib qolgan, shu yo'q olmaydi. Ko'pchiligi qariya fuqarolar bo'lganligi sababli 1104 bilan hamkorlikda shahar gaz xodimlari joyida chiqib, shuchiklarni yoqib berishyapti. Avariya holatlari chiqqan vaqtida avariya dispetcherlik xizmati sutkada 24 soat ishlaydi. Navbatchilik tashkil qilingan. Joyida chiqib, ijobiy hal qilib berishyapti. Murojaatlar bizda ko'pincha 104 avariya dispetcherlik xizmati orqali keladi. Barcha murojaatlar joyida chiqib bartaraf qilinib, iste'molchilarga tushuntirish berilyapti. Gazdan xavfsiz foydalanish va oqilona foydalanish bo'yicha tushuntirishlar berib borilmoqda. Buxoro shahri aholisining aksar qismi Sharq Yulduzi mahallasida joylashgan gaz maromlash punkti orqali tabiiy gaz bilan ta'minlanadi. Ularga vaqtida va uzluksiz tabiiy gazni yetkazib berish uchun gaz maromlash punktida gaz quvuri tartibga keltirildi. Ya'ni kesimi 530 mm yer osti gaz quvuri yer ustiga chiqarildi. Olib borilgan rekonstruksiya ishlarining natijadorligi hisobidan aholi va ulgurji iste'molchilarning tabiiy gaz ta'minoti yanada yaxshilanishiga erishilmoqda. Buxoro shahar aholi iste'molchilarini tabiiy gaz bilan ta'minlovchi birinchi sonli yuqori bosimli gaz maromlash punkti hududida turibmiz. Bu yerdan Buxoro shahrini tabiiy gaz iste'molchilarini ulgurji aholi ijtimoiy soha obyektlari tabiiy gaz bilan ta'minladi. Bu yerda kechayu kunduz navbatchilik tashkil qilingan, avariya zaxira materiallari jamlangan, kelib chiqishi mumkin bo'lgan avariya holatlarini oldini olish bilan zudlik bilan choralar ko'rish ta'minlangan. Bu gaz maromlash punkti 67 yilda foydalanishga topshirilgan bo'lib, 2013, 2016, 2023 yil bu yil mavsum oldi. To'liq rekonstruksiya qilinib, iste'molchilarni uzluksiz tabiiy gaz bilan ta'minlash choralari ko'rilgan. Bu gaz maromlash punktidan hozirgi kunda 84 mingdan ortiq iste'molchi ijtimoiy soha obyektlari to'liq tabiiy gaz bilan ta'minlanib turibdi bir maromda. Viloyatimizda hamda xususan Buxoro shahrida ham havo harorati keskin tushgan davrda iste'molchilardan kelib chiqayotgan muammolarni zudlik bilan bartaraf qilish choralari ko'rilmoqda. Bundan tashqari gaz samolyot bo'limlarimizda ham tunu kuni navbatchilik tashkil qilingan bo'lib, kelib chiqishi mumkin bo'lgan gaz bosimidagi muammolar, avariya holatlari zudlik bilan bartaraf qilish choralari ko'rilmoqda. Mavsumda iste'molchilardan kelib tushadigan murojaatlar ortishini inobatga olib, tabiiy gaz bosimi pasayishi, suyultirilgan gaz bilan bog'liq masalalar, maishiy gaz balon ajratish, hisob-kitob masalalari bo'yicha 1104 kol markaziga, gaz sizib chiqish holatlari yuzasidan esa 104 dispetcherlik xizmatiga murojaat qilinmoqda. 24 soatlik ish rejimida faoliyat olib borayotgan xodimlar tomonidan murojaatlarning barchasi o'rganilib, tushuntirish berilyapti. O'z vaqtida bartaraf etilishiga erishilmoqda. Birgina 1104 kol markaz operatorlarining ish faoliyati misolida oladigan bo'lsak, kuniga ular tomonidan ko'plab murojaatlar qabul qilinib, har biri ijobiy natija ko'rsatyapti. Shuningdek, tushuntirishlar berilmoqda. 24/7 rejimida ishlaymiz.
Asosan murojaatlar elektron gaz hisoblagich uskunasini blokdan çıkarış, hisob-kitob amaliyotlarini so'raladi. Hozirgi kunda gaz bosimi, sürtilgan gaz va boshqa mana shu gaz bilan bog'liq bo'lgan murojaatlarni mutaxassislarga yo'naltiramiz. Tumanlarimizdagi dispetcherlik xizmatlariga yo'naltiramiz. Kunida 150-200 ta atrofida abonentlar murojaat qiladi, har bitta operator bilan bog'langan holatda. Hozirgi kunda juda murojaatlar ko'p, keskin oshgan. Iste'molchilar tomonidan bildirilgan murojaatlar tezkorlik bilan hal qilinadi. Raqamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, joriy yilning buguniga qadar 11.04 kul markaz operatorlari tomonidan 20 mingdan ortiq murojaat qabul qilingan. Ular asosan qarzdorlik to'lovi kech to'langanligi uchun avtomatik tarzda o'chib qolgan gaz hisoblagichni qayta yoqish, aloqaga chiqmay qolgan hisoblagichlarni qayta aloqaga chiqarish mazmunida bo'lib, barchasi xodimlar tomonidan tushuntirilgan holda ijobiy jihatdan hal etilgan. Shuningdek, gaz ta'minoti filialidagi markaziy dispetcherlik xizmati tomonidan barcha jarayonlar onlayn rejimda kuzatib boriladi. Qabul qilinayotgan murojaatlar avariyaviy holatlar vaqtida gaz ta'minoti bo'limlariga yo'naltirilib hal etilmoqda. Asosiy maqsad esa tizimda havo harorati sabab yuzaga kelayotgan avariyalarni vaqtida ta'mirlab, aholiga gazni yetkazib berishdir. Ana hudud gaz ta'minot filialining o'zida ham call center ishlab turibdi, uzluksiz barcha murojaatlar qabul qilinib, o'z vaqtida bartaraf etish choralari ko'rilyapti. Hozircha barcha tushayotgan murojaatlar bo'yicha biron bir salbiy holatlar yuzaga kelgan emas, chunki bularning barchasini o'z vaqtida bartaraf etilib, aholiga uzluksiz gaz ta'minoti bilan ta'minlab turilibdi. Avariya holatlarini tezkor bartaraf etish uchun avariya qutqaruv brigadalari ishlab turibdi har bitta tumanda, shaharda 2 ta brigada, qolgan barcha tumanlarda shuningdek gazli hududda ham bitta avariya dispetcherlik xizmati brigadalari ishlab turibdi. Bular tomonidan barcha joyda tushayotgan murojaatlar talabnoma asosida o'z joyida bartaraf etilyapti. Biron bir boshqa noxush hodisalar yoki bartaraf etilmay qolgan holatlar mavjud emas. Kun-tun tashkil etilgan ish rejimimiz barchasi nazorat ostiga olingan. Yil 12 oy kunni tunga ulab faoliyat olib borayotgan ko'plab soha xodimlarini misol keltirish mumkin. Ammo gaz ta'minoti vakillari ham bundan mustasno emas. Har faslning o'z injiqliklari bor albatta. Ularga e'tibor qaratmay, iste'molchiga xoh tabiiy, xoh suyultirilgan gaz bo'lsin vaqtida yetkazilmoqda. Iste'molchilardan murojaatlar qabul qilinib, vaqt tanlamay tunni kun bartaraf etilyapti. Ulardan talab qilinadigani esa faqat bitta, shubhasiz gazdan to'g'ri foydalanish va xavfsizlikni ta'minlashdir.